darajasi va load bearing capacity, ya'ni yukka, ya'ni tushayotgan yuklarga qarshilik ko'rsatish qobiliyatini tushunsangiz ham bo'ladi. Pavement structure layers, ya'ni yo'l qoplamasi yoki yo'l to'shamasi konstruksiyasini qatlamlari. You can see here what kind of layers in the picture. A pavement structure consists of surface cores, surface cores, base cores, and subbase, each contributing to overall load distribution. The subbase must be compacted to 95% of maximum dry density for all orbital strength improvements. Yani biz o'zimiz yo'lda biladigan yo'l qoplamasi, yo'l to'shama qismi, ya'ni chevrolet qatlam bo'ladi, xabaringiz bor. Undan keyin biz yo'l tarixiy, ya'ni grunt qatlamlar bor. And design live traffic loading, ya'ni avtomobillardan tushadigan yuklama qanaqa bo'ladi? Pavements are designed using equivalent single axle loads and must account for traffic levels, environmental conditions, and construction materials. And the last one is reliability factor. Ya'ni ishonchlik factor. Design reliability is the probability that a pavement section will perform satisfactorily over its design period. Bizda demak boya aytganimdek GOES 9128 GOES shanxalardan foydalanadigan bo'lsak, Amerika davlatlari, Yevropa davlatlarida ASHTO degan o'zlarining standarti bor. Hozirgi paytda birga ularning standartini o'rganishlari amalga oshiriladi. Smoothness and ride quality. Smoothness degani bizda o'zbek tilida demak silliqlik deb tushunsak bo'ladi. Tekislik, ravonlik yoki silliqlik. And ride quality. International Roughness Index, IRA degan shunaqa bir indeks bor, ko'rsatish bor. Bu xalqaro roughness degani yo'lda nimasi ustidagi demak silliqlik darajasi, ravonlik darajasi indeksi bor. Demak yo'llarimiz o'sha standart bo'yicha demak qurilish kerak bo'ladi. You can see here, good ride quality applies to pavements with an RI value 170 inches per mile, adopted by FHWA as a pavement condition indicator for the national highway system. And surface condition indicators, or the damages that you can see on the road pavements, right? Surface distress, friction, rotting depths. In the first picture you can see what was the Uzbekistan Yamaha portion. Here the big cracks. Yorlar, toplamadagi vujudga keladigan buni boya ham demak gaplashdik. Nima sababdan vujudga kelishini. Bu yerda nima qilamiz? Yo'lda toplama yuzasidagi noravonlik ko'rsatilgan, ya'ni bir tekisda emas toplama yuzasi. Bundan tashqari bu yerda nima bo'lyapti? Asfaltlash ishlari amalga oshiriladi. Demak bu asfaltlar chekimiz buni katok deymiz, buni xabarimiz bor. Yes, you already know it. What about this one? Pavement condition evaluation. Yani qoplama holatini endi o'rganish protsessini sizlar bilasiz. The first way, automated survey, ya'ni avtomatlashtirilgan nima deydi, qidiruvchilar deb tushunsak bo'ladi. High-speed profilers collect iron, rotting, and cracking data continuously using laser and camera systems at highway speeds. Harakatlanish paytida demak qanaqa yoriqlarni, yamalarni, yo'lni ustidagi ravonlik darajasini hammasini nima qiladi? Lazerlar va kamera tizimlari orqali aniqlaydi demoqchi. Boya ko'rdik bizdagi demak bitta avtomobil bo'ladigan bo'lsa, the second way of finding the damages on the road pavement is visual distress rating. Yani bu ustidagi yoriqlarni biz vizuallik ko'rish orqali baholashimiz mumkin ekan.
yorug'likni bartaraf etish kerak yoki shart emas, normal holat, normal holat. Field inspectors classify distress types: excellent, good, fair, poor, based on surface crack patterns, faulting, and deformation severity. Ya'ni o'sha yo'ldagi inspektorlar yoki bizda sharoitda diagnostika tashkilot vakillari yoki laborantar nima bo'ladi? Yo'lda qoplamadagi zo'riqish holatini ajoyib yaxshi ahvolda qoniqarli va juda yomon ahvolda turib nimaga ajratar ekan. Bu endi chet eldagi bu ishlatiladigan usul va baholash usuli. Oldingi ko'prikda ham baholash usuli bor deb aytilgan. O'shanga ham o'xshab ketadi. Sababi misol uchun chet el davlatlarida civil engineer, structural engineer and mechanical engineer degan nima borda, kasb deymizmi, lavozim deymizmi, ya'ni mexanik injener, muhandis, konstruktor muhandis va demak civil engineer degani bino inshootlar qurilishiga aralashadigan muhandis tushunsa bo'ladi. Ya'ni bizdagidek lavozimlarimiz bilan boshqacha demoqchi. And structural testing, strukturasi va konstruksiyasini nima test qilish. Deflection testing, falling weight deflectometer, ya'ni bu foydalanadigan pribor nomi, measures load bearing capacity and identifies sections requiring rehabilitation and or reconstruction. Ya'ni bu demak pribor yordamida konstruksiyani o'zini umumiy mustahkamlik darajasini tekshirib ko'radi. Ya'ni load bearing capacity degani yuk ko'tarish qobiliyatini tushunsak bo'ladi o'zimizda oddiy tilda. And identifies requiring rehabilitation or reconstruction report. Rehabilitation and reconstruction degani qaytadan qurish kerak yoki rekonstruksiya qilish kerakmi? Unga talab bormi, yo'qmi? Demak, pribor ya'ni falling weight deflectometer degan pribor texnika yordamida aniqlash imkoniyati bor ekan. Misol uchun yana ham rekonstruksiya qilish kerakmi? Sezilarli nuqsonlar bormi? Uni aniqlash imkoniyatini beradi bizga. Endi boyagi aniqlaydilik, darajadagi ajratadilik. Excellent, good, fair, poor and failure degani bor. Turlari bor ekan. Bu raboniy darajasiga ko'ra turlari. Raboniy darajasiga ko'ra. No surface distress, ya'ni excellent deb baholangan bo'lsa, ya'ni ajoyib ahvolda deb baholangan bo'lsa, bu yerda demak bu degani qoplamada yuzasida hech qanaqa bir yoriqlar, nuqsonlar yo'q. Bu IRE, International Economic va Roughness Index deb aytiladi. Ya'ni o'sha bo'yicha baholanadi. Good, ya'ni yaxshi ahvolda bo'ladigan surface distress beginning to show. Endi demak yoriqlar vujudga kelayotgan bo'lsa, demak biz good, ya'ni yaxshi deb baholashimiz mumkin ekan. Bundan tashqari fair, bu qanaqa ahvolda? Distress clearly visible, ya'ni yoriqlar o'sha aniq ko'rinib turibdi ko'zga. Bu o'sha qachon allaqachon boshlangan degan ma'noda turibdi. To'g'ri deb o'lchamlari ham bor. 1 kilometrdan 2-4 metrgacha degan bir o'zini talab. Poor, distress frequent and severe. Agar o'sha yoriqlar, nuqsonlar juda ko'p bo'lsa, har xil joylarda frequent, tez uchrab turgan bo'lsa va juda ham jiddiy bo'lsa, biz yomon ahvolda berishimiz bo'ladi. Ya'ni baholash mobaynida. And failed, impassable, immediate reconstruction required. Ya'ni u yerda o'sha harakatlanib bo'lmaydi. Zudlik bilan rekonstruksiya talab qilinadi degan ma'noni berib turibdi. Failed. Misol uchun shunaqa bir baribir afsuski shunaqa yo'llarimiz bor. Biz tomonda ham uchrashadi va bularning ko'pchiligi qaysi ahvolda turibdi hozir? Poor and failed degan ahvoldagi yo'llarimiz juda ham ko'p. Demak, this one, maintenance and rehabilitation. Maintenance degani nima edi? Bu eksploatatsiya o'zimizdagi foydalanish jarayonini tushunsak bo'ladi. Maintaining urban road pavements in operational condition requires systematic monitoring, timely intervention and life cycle cost analysis, as stated by
FHWA agency should use the same construction procedures and quality standards in maintenance as in new construction. Nima demoqchi edim bu yerda? Bu demak ekspluatatsiya jarayonida demak doimiy ravishda demak yo'lda holatini borish kerak, monitoring qilib borish kerak, ya'ni tekshirib nazorat qilib turish kerak bo'ladi va life cycle cost, ya'ni har doim foydalanishda qanday xarajatlar ketadi uni analiz qilib turish kerak bo'ladi. Misol uchun har 6 oyda ko'riklar bor, yozgi qishki ko'riklar bor, hammasini ketadigan xarajatlari analiz qilib boriladi. Xo'p, preventive maintenance degani bor. Bitta usul, ya'ni qoplamada yoki yo'lda buzilish hosil bo'lmasdan turib, undan oldin nima qilish kerak bo'ladi? Ekspluatatsiya qilish kerak, ya'ni yo'ldan unumli foydalanish kerak, qarash kerak. Crack sealing, microsurfacing, slurry seal applied before major distress develops. Ya'ni endi vujudga kelayotgan boyagi yoriqlarni sразу yamash kerak bo'ladi yoki qanaqadir bir ta'mirlash ishlarini yoshish kerak bo'ladi buzilmasdan oldin. Bu demak bizga nima qiladi? Arzonga tushadi. Chem buzilib bo'lgandan keyin remont qilgandan ko'ra bu arzonga tushadi. Corrective repair, patching, milling, overlay addresses active asphalt, rutting and structural failures. Corrective repair degani demak tuzatish, nima deydi, ya'ni ta'mirlashni tuzatish deb tushunsak bo'ladi. Ya'ni ta'mirlash jarayonida yana nima qilish. Reconstruction, full depth removal and replacement when PCI drops below acceptable stress faults. Bu demek rekonstruksiya, o'zlarimiz oldindan biladigan rekonstruksiya ishlarini amalga oshirish kerak bo'ladi. Ya'ni bular demak yo'lda qilinadigan, ya'ni o'sha buzilishlarni oldini olish maqsadida qilinadigan ishlar bilan preventive maintenance, corrective repair and reconstruction. Reconstruction degani demak rekonstruksiya ishlari. Bunda asosan nima qilinadi yo'lda? Rekonstruksiyada qayta ta'mirlash. Xuddi shunday. Ya'ni rekonstruksiya ishi sal kattaroq hajmda amalga oshiriladi. Bu yerda faqat siz ta'mirlabgina qo'ymaysizda, uni kengaytirish ishlari amalga oshirilishi mumkin. Ta'mirlashlar qilinadi. Ya'ni bu gabaritda o'zgarishlarni qilishga to'g'ri keladi bu orqali.